Gapimga, tilimga javob 3 million 300 ming so'mdan yoqqan tanlab olishadi yoki shuni telefon qilishadi, baraka uylarga borgandan keyin pul sanashadi. Otangizga rahmat aka. 3 million 300 ming 3 million so'mdan. 300 ming so'mdan aka. Endi bitta narsa bor, ha? Bitta olsa ham, hammasini olsa ham, 10 ta olsa ham, 2 ta olsa ham bir xil narx qo'yaman. Bir xil Chunki narxda. ha, bitta oladigan odam ham odam. 10 ta oladigan odam ham odam. Chunki bitta olgan odam miskillab terib oladi-da. Lekin 10 ta oladigan odam ham miskillab terib oladi, lekin bittaga imkoniyati odamroq ko'proq. Lekin u odamni ajratib qo'yish to'g'ri kelmaydi. Yemasa, ichmasa bor-u, ha. Badanlari zo'r. Yana bitta gap borda, yemasa, Aka. ichmasa bir tiyinga qimmat, to'g'risi gapda. Odamni ham, ha, foydasiz tegadigan odam bor, foydasiz yemaydigan, zararga tegadigan odam ham borda. U odam emas deyiladi-da. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Muntazam ravishda va tasodifan ravishda kuzatayotgan hurmatli obunachilar. Akalar, xudo xolasa bugungi qo'zi qo'chqorlarni pulini arzonidan izlab yurgan obunachilarim uchun aka, xudo xolasa bugungi Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur o'ptimchilar, arzonchilar qishloq yig'ilgan akalar. Sariq qishlog'ini o'sha o'ptimchi arzonchi top 5 talikda turadigan Muhammad akamizni katta qo'yib yurmasamiz akalar. Xudo xolasa bugungi asartilar ko'p akalar. Videomizda oxiricha ko'rib turing aka. Xudo xolasa ketgan vaqtingizga achinmaysiz. Xudo xolasa jaylaring yaxshilab uni shundan hurmatli obunachilar, sizlar zeriktirmaganlar shu Muhammad akamizga yuzlanamiz aka. Assalomu alaykum. Ye, uka, keling. Siz charchamayapsizmi? Hazangiz yaxshimi? Obunachilar yaxshimisizlar? Uka, bitta gapni aytib qo'yay boshida. Qo'y qo'yishdan maqsad, ha? Hop, bu yerda 7 partiya qo'y bor. 7 7 partiya. partiya qo'y bor. Hop. Lekin bitta sharti bilan bo'ladi uka. Bu shart deganda bu usluga qo'yyapti deyishmasin. Bitta layklarni gumbillatib, kommentariyaga otangga rahmat deyu yozib, ha, ko'pchilik obuna bo'lmay kuzatyapti. Bitta obuna bo'lishni bosib qo'yasizlar. Ey, sizlardan pul ketmaydi obunachilar. Lekin. To'g'risi gap. Yangi yangidan chiqayotgan videolar sizlarga to'g'ridan to'g'ri boradi. Lekin mana shu ishni qilsalaring narxni o'ta sindirib beraman. O'ta arzon qo'yib berasiz aka. 3 milliondan ham qo'yim bor. 3 million so'mdan ham qo'y 3 bor. milliondan ham qo'y bor. Mana shu qo'ylarda 4 million qo'yilayotgandi bir hafta oldin uka. Ha? Narxni eshitishadi, shuning uchun telefon qilishadi baraka. Ish bitadi aka. Shuni просто ulardan bitta iltimos, bitta obuna bo'lib qo'ying, obunachilar. Obuna Obuna bo'lib bo'lib qo'ying. qo'ysinlar, Shuni yangidan yangisi boradi sizlar uchun. Bu Svejiy ortiqcha holda. bir misol pul talab qilmaydi, boshqa qilmaydi. 1 sekund vaqtlang ketadi. 1 sekund. Otangizga Qo'yni ko'rsating, rahmat, mana hurmatli qo'yni bor, obunachilar. narxini sindiramiz. Narxini o'ta arzon berasiz O'ta arzon qilib obunachilarimizga. chiroylab yetkazib beriladi ham. Dastlabkilari ichida yeb ichdi, yutali, Dastlabkilari gangir ichida. boshig'i bir hafta garantiya ham beriladi. Buni aka bu yerda sonlar nechta bu yerda aka? Bu yerda soni 53 ta. Soni 53 ta. Ha, 40 ta qo'chqori bor, 13 ta sovlig'i bor. 40 ta qo'chqor, 13 donagina so'li bor. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa hammasi bir-biridan zo'r. Eng asosiysi aka, tik dumba bu yerda orasida ko'rayotgan bo'lsangiz aka, bu yerda mujmal qo'y yo'q. Dumbalari osilib, xudo xolasa sanasi zo'r. Buni aka yeb ichish nechun garantiyasi beramiz Yeb aka? ichdi, yutali, gangir boshlig'i bir hafta garantiyasi bor uka. Bir Bemalol. hafta sin olishaveradi Bir aka. haftagacha gangir boshlig'i ham garantiyasi bor. Yeb ichmasa qo'y aka, bunchalik bo'lmaydi. Ha, shu yemasa ichmasa bor-u, ha. Badanlari zo'r. Yana bitta gap borda, yemasa Aka. ichmasa bir tiyinga qimmat, to'g'risi gapda. Odamni ham, ha, foydasiz tegadigan odam bor, foydasiz yemaydigan, zararga tegadigan odam ham borda. U odam emas deyiladi-da. Odam. Odamni bitta gap borda. Yaxshilik qil, yaxshilik qaytadi. Qaytadi. Yaxshilikda bitta haligi manfaat ko'zlab qilmada, yaxshilikda, yaxshilik qilib qo'y, Xudodan qaytadi. Bu odamzodniki yaxshiligi hamisha minnatlida. Misol, odamzodniki minnatli. Xudodan kelgani beminnat bo'ladi uka. Joning sog' Xudo bo'lsin xohlasa aka. narxlar ham, ha, misol, ha, mana shu Narxini narxni ham chiroylab beramiz. Xudo xohlasa obunachilarimiz deb pullaridan biz baraka topamiz. Tushunyapsizmi? Pullarda arzon. Ha, Xudo xohlasa o'ta qulay. Xudo xohlasa akalar, telefon qilaverasizlar, aytilgan narxlar muhim emas, undan ham chiroyli kamini qilib beradilar aka. Bu akamiz birinchi qo'l. Bir 400 ta, 500 ta ko'payib kelasiz Ha, aka. Xudo xohlasa, ha, Xudo xohlasa Aha. shu yerda ham bir 300 ta qo'yimiz turibdi. 300 ta bor. 7 partiya qilib chiqaramiz. Ammo tez-tez olamiz, chunki video cho'zilib ketadi, ha. Buni 7 partiya qo'y dastlabkilari bor. qancha qilib beramiz aka begi? Dastlabkasi 10 ta olsa Samarqandga, 10 5 ta ta olsa olsa Toshkentgacha uka. Ha, deb. Endi bitta narsa bor, ha? Bitta olsa ham, hammasini olsa ham, 10 ta olsa ham, 2 ta olsa ham bir xil narx qo'yamiz. Bir xil Chunki narxda. ha, bitta oladigan odam ham odam. 10 ta oladigan odam ham odam. Chunki bitta olgan odam miskillab terib oladi-da. Lekin 10 ta oladigan odam ham miskillab terib oladi, lekin bittaga imkoniyati odamroq ko'proq. Lekin u odamni ajratib qo'yish to'g'ri kelmaydi. Chunki mana uni hozir palonchi so'm qo'ysak, ya bitta olsangiz 200 ming plyus deyishni keragi yo'q. Bitta na bitta duo qilib qo'yishadi. Duosi ichida Bo'ldi bo'ladi. aka, xudo xohlasa videoni ko'p cho'zmay Xudo xohlasa. narxini qancha qilib beramiz obunachilarimizga? Uka 4 million qo'yilyapti, mana Aha. o'zingiz ham ko'rib boryapsiz. Bugun 3 million 600 ming qilib beraman. Ey, 3 million 3 million 600 600 ming so'm, bu 3 million 900 ming u havozatga telefon qilishadi, baraka yoki lakasa tashlab beraman, kelib turib ichidan yoqqan tanlab olishadi. Bittasi ham 10 tasi ham ketaveradi Endi qarab aka. turing, sovlig'ini bermaydi Aha. deb narx oshirishni keragi yo'q uka. Sovliq Qo'chqorda hamisha bir pog'ona past tug'iladi. Bu degani erkak kishidan ayol kishi bir pog'ona past bo'ladi. Mana gapimga javob, mana o'zlari ham bilishadi. Ha? 3,5 million so'm sovlig'i. Qo'chqor 3 million 600 ming so'm yoqqan tanlab oladi. Ketaveradi Ha, aka. ketaveradi. Mana Maza qilsa, hurmatli qo'yni ko'rsating. obunachilar, Tanlab xudo olishi xohlasa, mumkin. narxlar o'ta arzon bo'ldi. Bunaqasi bo'lmagan. Bunaqasi ham aka kamdan kam bo'ladi akamiz ham mard ham mard aka. Telefon qiling, mana ish bitadi aka. Xudo xohlasa navbatimizda keyingi partiyamizga beramiz. Hali Ammo bundan-da arzonlar bitta hali gapni oldinda. gapiray, uzmaysan videoni. Aha, Uzmay videoni syomka uzmayman. qilamiz. Ha, montaj, Ha. pandaj u bizga yarashmaydi uka. Yarashmaydi. Ha, u ko'z bo'yamachilik, u unaqa narsa kerak emas. Uzmay video qilamiz. Uzmay video Shuni qilamiz. chiqarasan. Uzmay Xudo video xohlasa qilamiz. Mana shu yerdan hurmatli o'tamiz uka, obunachilar. mana qo'y ko'p, xudo xohlasa. Qo'y ko'p. Biz unaqa haligi Keyingilariga mana- bu bo'ynidan ko'tarib, u havozatkalar narsalar kerak yo'q. To'g'risi gap. Shunday ko'rsatasan bo'ldi. Buni aka sonlarini ishlab berdi. Buni soni 50 ta. Soni Hammasi 50 ta. mana qo'y qilib olaman deydigan Xohlasa mana. akalarimiz telefon qilishaveradi, hammasi sovliq. Hammasi Ha, sovliq. hammasi sovliq buni. 50 ta urg'ochimiz bor, mana shu отдельно. Qo'y qilib olaman deydigan 99% kashdan. 99. Hammasi kashdan mana. Hammasi Hurmatli kashdan. Bir obunachilar. qator ko'rsating, Xudo maza xohlasa qilib. hozirgi paytda sog'liq problema bo'lib yotgan paytda mana 50 ta sog'liq aka. Xudo xohlasa bu ikkinchi partiyamizga hali bundan da arzonlar hali oldinda aka. Buni sonlari 50 boshda xohlasa yosh necha oylikka beramiz? Bularniki 5 oylik. 5 oylik 5 atrofida olaverasizlar. Lekin aka hammasi oyoq, qo'l Mana uzun. qarang, shunday dumba. kelishadi. Ha, shunday tanlab olishsa ham bir xil narx qo'yamiz. Bir xil narx Ha, ketaveradi bir xil narx aka. qo'yamiz. Ha, u tanlab haligi qilib keragi yo'q. Mana qo'yni ko'rsating, ajragandan keyin Mana, ko'rinadi-da qo'y o'zi asli mana. Ajragandan keyin ko'rinadi. Ha, ajragandan keyin ko'rinadi qo'yni. Xohlasa bitta. Mana bir qator haydab ko'rsating. Mana. Xudo xohlasa qo'yni sog'lig'iga yeb ichdi yutadigan girboshlar o'sha har doimgidek bir hafta kafolati bor uka. Kafolat beriladi aka. Ha, bular Xohlasa Hisoridan uka. oladi. Hisoridan unaqa haligi arashan barashan arashanni qorasi kashtan deyishni kerak yo'q. Hisoridan to'g'risi gap. Uni hali ko'pirib havozat gap kerak yo'q. Uka, buni narxini eshitasiz, avvalo o'zingiz ham hayratda qolasiz. Mana sovliqlar qancha qo'yilyapti? Misol sovliq kamyob kelyapti, to'g'risi gap, sovlig'ini bermayapti. Qancha qo'yilyapti? Sog'liq kam aka, Qancha realni gap. misol qancha qo'yilyapti? Mana o'zingiz ayting. 3 million 500 atrofida qo'yasizmi aka? 3 million 300 mingdan qo'yib beraman. Uka. Ey. Mana gapimga, tilimga javob 3 million 300 ming so'mdan yoqqan tanlab olishadi yoki shuni telefon qilishadi, baraka uylarga borgandan keyin pul sanashadi. Vataningizga rahmat aka. 3 million 300 ming 3 million so'mdan. 300 ming so'mdan aka mana nima deyapti aka? Mana sog'liq hozir Menga qarang, shunday Yo'q kelishadi. paytda mana. Ha, mana shunday qilib turib tanlab. Uka, menga mana shu bittaga pulim bor desa ham baraka bo'ldi. Ey, zo'radan tanlab Ha, olsa ham farqi aka. yo'q. 3 million 300 ming so'mdan ketdi uka. Olganga ham, sotganga ham barakasi bersa. Dunyo qolmaydi, ozgina ozgina qoladi, biz sonidan ish qilamiz. Oz bo'lsa ham, misol ko'pdan ko'p qoladi. U narsani, lekin bu yerda bitta duoga ishlanyapti xolos uka, asli, avvalo. Chunki meni riskimga asli u narx qoplamaydi uka. Lekin bitta duo qilib qo'yishadi bo'ldi. Duo Ha. qilib, Xudo xohlasa duo qilib, Hammaga kommentariyga barakat o'zing. aka, xudo xohlasa aka, siz telefon qiling, ish bitadi, xohlasa bunga asartinglarni ko'ryapsiz aka. Bugunga maqsad sotish tirs tirs. Buni aka dastlabkilari qancha qilib beramiz? Bu ham aytilgandan Доставка si o'sha ichida uka, Samarqandga 10 taga, Toshkent bo'ylab 5 taga, vodiyga bittalabga ham yetkazib Asli beramiz. aka, bizda dastlabkidan muammo yo'q aka. Pulga pul qo'shila olasiz. Siz ozgina yordam qo'ysangiz, xudo xohlasa Samarqanddan u yog'iga aka kelishilgan holatda buni ham Mana, yeb aka. necha kunga Mana, yarata beramiz mana aka? ham tanlab olishadi. Mana qarang. Yeb ichdi yutali gangir boshlar bir hafta garantiyasi Bir bor uka. hafta sinab olishaveradi Ha, aka, bir hafta xudo sinab xohlasa. olishaveradi. Endi bitta gap aytaymi? Ha? Tezroq olamiz. Tezroq Sababi olamiz, aytaymi? ha? Bu video cho'zilib ketsa, yoshi katta odam, bir bachkana odam kuzatmaydi uka. Ha. Realni olaman deydigan odam kuzatadi. Sababi ha, video cho'zilib ketdi, oxiriga yetolmayapman deb o'tkazishganda narxini eshitilmay ko'pchilik aniq qilyapti. Uka, mana bir boshdan kiraveramiz uka, bir boshdan. Bizda unaqa aytdimi? Haligi u uydi bu uydi degan gaplar kerak yo'q. Uchinchi partiyamizga yana pul yengiladi aka. Ha, Xudo bu xohlasa mana hurmatli 17 ta obunachilar. sovliq qo'chqor aralash. Bu yerda sovliq qo'chqor aralash. Ha, bu yerda Asartiylar. to'rttami sovlig'i bor, Aha. qolgan hammasi qo'chqor. To'rt donagina sovliq qo'llari. Uka, yem berishaveradi bularga, yem. Ozgina Yem deb, ha, ozginadan ertaman aka, bir piyola, xudo kechqurun xohlasa bir piyola berishaveradi. Aha. Xo'p, endi buni narxi keladigan bo'lsa, Narxi uka, qancha? shuni eshitasiz, ha? O'zingiz ham o'ylab qolasiz. Nahotki shu qo'y shunaqami deb. Gapiraymi, gapirmaymi? Gapiring. Hech kim eshitib qolmasin. Ha. Endi bir ikkita odam bir haligi qilib qolmasin, ko'ngliga kelib qolmasin. Реальный narsa. Hali o'yin po'yinmi deyishmasin. 3 million 300 mingdan uka. Bu ham 3 million 300 dan. 3 million 300 ming Voy, so'mdan. fake Mana. mek emas aka Ha, bunga, yo'q, yo'q, voy. yo'q. 3 million 300 ming Pastga so'mdan. nomer qo'yib Uka, telefon nomerini qo'yasiz, telefon qilishadi, lakasa tashlab beraman, kelishaveradi. kelishaveradi. Ha, Xudo yoki xohlasa shunday aka. ajratib video qilib Mana. tashlab ber desa ham tashlab Hurmatli beradi. obunachilar. Aka, bitta olasizmi, 10 ta olasizmi, telefon qilaverasiz, ko'ngilli bo'lmang. Bittaga ham sotamiz aka, 10 taga ham sotamiz bo'ladi. Buni ham dastlabkilari aytilganda Ha, ketaveradi. dastlabkisi aka. o'sha boya aytilganda ketaveradi uka. Bu manzil ham aka asfalt bo'yida kelaverasiz, kelib ko'ring. Imkoningiz bo'lsa aka, kelib ko'ring. Bu Lakasalar telefonda tashlab beriladi. katta qo'y, kichkina kichkina qo'y, katta ko'rinadi. Bitta realligi, balog'da santimetrlarigacha o'lchab beramiz aka. Mana, ko'rsatavering, bir qator mazza qilsin. Ko'rasizlar aka, hammasi tik dumba, oldi boshi kelishgan aka. Lekin aka suyakli qo'y, yirik. Bu badaniga suv yurib qolsangiz o'zi kundan kunga aka narxlar oshyapti mana. Oling aka, maza qilib baraka topasiz aka. Bunday gap, qarang. Aha. Qo'y yotibdi mana shu holatida. Aha. Hop, qo'chqor. Hammasi Bo'ylari ha, qo'chqor. 65 plus. 65 plus. 3 million 200 ming uka. Bu ham Ha, 3 million 200 ming so'mdan 12 tasi bor. Mana yo'q, bu tashqaridan kirib olibdi mana buni qo'y. Mana Sovug'i, yo'q, ha, ha, mana ha. tashqaridan kirib olibdi. Narigilar turibdi-yu, qoralari. 3 million 200 ming so'm. Mana o'ylamagan narx, O'tib, hurmatli beriladi. Bu obunachilar. Kraska sevilganlari sotilgan, 12 Kraska ta bor. sevilganlar ha. sotilgan mana, Sotilgan. Bir hurmatli qator obunachilar. ko'rsatib qo'ying. Voy, monolar qarang aka, u bunaqa narxda qayda beryapti aka? Narxni o'zlaringni bozorlaringdami yo bu o'zi solishtirib ko'rib olaverasizlar. Mana ko'ylari sotilgan, bu ham 3 million 200 ming so'mdan aka, nima deyapti? Xudo xohlasa tez shoshilib aloqa chiqaverasizlar. Buni aka sonlari nechta berdi? Bu soni 12 ta. Soni 12 ta Ha, sotiladi 12. ekanlar aka. Xohlasa bo'ylari 65 plus minus, buni ham dastlabkilari ichida aka. Siz Buxorodami, Xorazmmi telefon qiling aka, yetkazib beriladi. Ozgina yordam qilib berasiz aka. Xudo xohlasa telefon qilaverasizlar. Ha. Mana keyingisiga hurmatli obunachilar, xudo xohlasa sondan ham puli yengillaridan. Buni aka sonlari nechta Bu berdi? 20 ta uka, qo'chqor Soni bari. 20 ta, hammasi qo'chqor. Qo'chqor. Mana egizagi ham bor. Qarang. Ikkalasi egizak. Ha, egizagi ham bor. Mashalloh. Ha, sarig'i ham bor egizagi. Bitta oqlaridan ham bor mana. Ikkita sariq ham bor. Ha, egizagi bor. Qarang aka. Mana. Joning sog' bo'lsin mana. Ikkalasi ham egiz, buni ham egizak. Hurmatli obunachilar, bu ham bitta narxda ketaveradi Ha, aka. hammasi bitta narxda ketadi. Bizda Aha. unaqa qilib kerak yo'q, ko'z bo'yamachilik qilish. Buni aka yosh necha beramiz Bular bo'ladi? yosh oilaga 4,5 oylik. 4,5 oylik atrofida dollar ustida xohlasa aka, videoni ko'p cho'zmaymiz, odamlar ham kelibdi o'zi. Shunday, shunday. Narxini Uka, qanchaga narxi beramiz? 3 million 400 ming. 3 million 400 ming so'mdan Ha, 3 ketaveradi million 400 mingdan dastlabki ketaveradi. yetishga. Hali 36, 37, 38 qilib beraman, u kerak emas uka. 3 million 400 ming so'mdan xohlasin, egizak xohlasin, bittami, ikkitami, o'ntami, hammasi ham farqi yo'q. Bitta narx. Bitta narx, Ha, bitta narx. Yengisi Ketaveradi uka. Xohlasa zo'rlar ekan. Hurmatli obunachilar, telefon qilaverasizlar, aytilgan summa muhim emas aka. Egizagi ham bitta narx, mana egizagi ham bitta narx ekan. Navbatimizni Mana bu tomonga keyingisiga o'tkazamiz. beraveramiz aka. Keyin mana. Bu tomonda endi hamyonboplari deydimi? Aha. Buni yengillari. O'z odamlar kelishdi. Xohlasa mana nechtasini savdo qilishdi aka bu yerda? 35 tasini. 35 tasini savdo Kelaman. qilishyapti ekan, hurmatli obunachilar. Uka, sovliq qo'chqor aralash bu yerda. Bu narini partiyasi Ha, aka, ularni bitta partiya partiyasi. ular ham. Ha, bular Ular ham 3 million 400 ming narxi- so'mdan. Yo'q, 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 bu 3 milliondan uka. O'y, 3 milliondan. bu ham Ha, 3 million so'mdan mana, hurmatli Bitta olishadi, obunachilar. hamma sovliq qo'chqor aralash, bitta olishadi, hammasini olishadi 3 million. Bittaga 3 ham million. o'nta ham bitta. Farqi yo'q. Odam Aha. uka, hamma ham odam. 3 milliondan bitta olishadi, hammasini olishadi, odam ajratish yo'q. Kelishadi, tanlab olishadi o'sha narx. Tanlab olishdi deb turib, uka qovoq Aha. osiltirib olib, yo'q 100 ming plyus bo'ladigan gap ham yo'q. 3 million so'mdan yoqqanini olsin, maza qilsin. O'y joningiz omon bo'lsin aka. 3 million so'mdan aka qayda beryapti? Bu eng zo'rini tanlab olgan aka 3 million so'mdan ketaveradi. Uni ham dastlabkilari Samarqanddan u yog'i kelishilgan Ha, ha, holatda shunday, aka. shunday. Telefon Samarqandgacha qilishaveradi, xudo xohlasa dastlabkasini iloji yetkazib boricha beriladi, yetkazib beriladi. Yeb ichishga bir hafta kafolatini beriladi aka. Uka, narxlar o'ta qulay bo'ldi. Ishonavering, unaqa narxda o'zimizga ham borib aklanmayotdi. Bu safar arzonroq keldi, arzonroq obunachiga ilinyapmiz. To'g'risi gap. Bu menga qarang. Bitta duo qilib, ha, kommentariyaga o'zib bilan bitta podpiskalar bosib, ha, obuna bo'lib qo'yishsa, har doim xudo xohlasa shunaqalardan Chiqarib boraveramiz. ha, xudo chiqarib xohlasa. ko'rsatib boraveramiz. Ko'rsatavering, maza qilsin. Shu Keyin u bilan aka- yoqda ham, yo'q, u yoqda ham 10 nechta qo'yimiz Hali ham bor, bor aka. qo'chqorimiz bor, ha. Xohlasa ko'rsatib Kattaroq boramiz qo'chqorimiz akalar. bor, uni ham ko'rsatib Mana qo'ying. qarang, manzarani qarang aka. Odamlar ham serab kelaveradi aka, asfaltni bo'yida. Keyingilari yana ayiq polvonlardan aka, mana qarang aka. Gavda boshini qarang, dumba bosh kelishgan aka. Xudo toza kashtanlardan aka. Buni qarang. Bunaqa be sonlar nechta beda? 13 ta bu, 13 ta. Soni Katta, 13 ta. ha, soni Xudo 13 ta uka. bir pachka buni qo'ydi Buni qarang. 4,5 46 qo'yilayotgan qo'y edi-yu bu. Ha. Ha, hozir narxini eshitasiz, hayratda qolasiz. Ey. Hozir 4 milliondan o'tib beraman aka. 4 million ham emas, 4 milliondan o'tib beraman. Ey, hozir maza qilishadi. Men buni bor, shuni telefon qilishadi-da, bo'ldi uka, jo'nataveraver, deyishadigan qilib qo'yaman uka. Voy, joning sog' bo'lsin Qo'yni aka. ko'rsating yaxshilab, xudo xohlasa. Ishonaverang. Men Maza- o'ylagan narxdan ham bir 4 million 400, 4 million 300 ming so'm qo'ysalar deb taxmin qilib turgandim. Qarang, Aha. maza qilishsin. Ayiq polvonlarni. Uka, bir joyga olishsa, bir Bir joyga joyga olishsa. olsa qancha? 3 million 800 ming uka. Ey, 3 million 800 3 ming million so'mdan. 800 ming so'm maza qilishsin. Ha, borani tanlab olsa ham farqi yo'q. Ey, Farqi yo'q uka. Bittasi Bitta olsa ham, ham mana. hammasini olsa ham farqi 3 yo'q. million 800 3 ming million so'mdan 800 aka, ming so'mdan, deyapti, real. mana qo'ydi qarang aka, qayda beryapti mana shu qo'ydi, ey. Realniz. Bu narxda ishonavering, yiroq yordilar bunga narxda aka. Qidirib, Siz qidirib telefon to'g'ri qiling. bo'lmaydi. Menga qarang, Ha? cho'ponni o'zi ham bermaydi, lekin men O'zi ham beraman, chunki bermaydi. soni ko'p uka. Maza qilsin. Qo'yni ko'rsatingda, uka bunaqa narx bo'lmagan to'g'risiga. Maza qilib Joning baraka sog' topsin. bo'lsin aka, xudo xohlasa telefon qilaverasizlar. Narxi o'ta arzon. Qo'ylar serab, yil 12 oy qo'y bo'ladi aka. Siz kelaverasiz, xudo xohlasa Aspalli bo'yida bu musofirda ukalarimiz ham aka, Telegramdan, WhatsAppdan yozaveringlar bemalol. Alohida siz video syomka qilib tashlab beramiz. Bo'y nechiga beramiz aka? Uka, buni? bo'ylari 70-70 oshiq uka bular. 70-70 oshiq atrofida olasizlar aka. Bu oxirgi partiyami aka bular? Bu oxirgi partiya. Aha. Endi menga videoni bitta ko'rsating. O'tkazgan vaqtlaringga rozi bo'lib qo'yasizlar. Yoqqan bo'lsa bitta like, kommentariyani gumbillatib qo'yasiz obunachilar. Sizlar uchun maxsus bo'ldi. Obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Xudo xolasa, uka, keyingi Aha. safarga qo'llab-quvvatlab turishsa, xudo xolasa, kommentariyani gumbillatib tursa, yana ham arzon qilib chiqarib beraman. Yana ham arzonlar Ha, keladi. yana ham aka, arzonroq xudo chiqarib xohlasa. Telefon qilaverasizlar akalar. Shu bilan videolarimizni yakun yasadik. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammani Alloh taolo chorasiga barakasini bersin akalar.